Narsalarni olib, tezroq ishlarimni bitirib kelsam bo'lardi. Qo'qa bitta ham turadi odam degan. Kech ham tushib qoladi hozir уже tezda oy. Bu yoq deydi ya. Boshim aylanyapti ertalabdan uyqusirash. Bo'lmasin axir. Qo'lda ham chopaveraman, menga baribir. Mana buni ichida shekilli erinyapman hozir olgani boru. Так, u kimdir qishloqqa uryapti. Uni bilmadim. Menimcha, zombi biron narsalar bo'lsa kerak. Xo'p. Tezroq ishimizni qilamiz. Так, стоп, bu kim bo'ldi? To'xtanglarchi. Так, стоп, bu inson kim bo'ldi? Do'stlar, bu men hozir borib aniqlashim kerak. Faqat hozir kech bo'lib qoldi. Ertalab aniqlik kiritaman men bunga. Ha, albatta ertalab aniqlik kiritaman men bunga. Hozir ertalab aniqlik kiritaman. Uxlashim kerak buning uchun. Do'stlar, kim bo'ldi bu? Qishloqqa yangi odam ham keladimi? Oh, bu kim bo'ldi, do'stlar? Qaytgan. Yo, what's up, bolalar? Qalaysizlar? Sizlar bilan birgalikda men Zotus. Bugungi videomizda ko'rib turibsizlar, qishloqqa qandaydir g'alati odam yuribdi qishloqda. Bilmadim kimligini, lekin menga xullas uxlayvoramiz. Voy, ertalab tushdi aytgancha. O'sha odam kim bo'lishi mumkin, a? Ha, aytgancha, do'stlar, kanalimga like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Men hozir esa mana shu ishimni qilib qo'yishim kerak. Qandaydir odamni deb biz mana shu joyimizni tashlab ketamizmi? To'g'rimi? To'g'rimi? Kim bo'ldi u? Qani o'zi? Yo'qolib qoldi menimcha. Qani u inson? Voy, mana bu nima? What the fuck? Xo'p, так. Bilmadim nima bo'lyapti qishlog'imizda ajoyib narsalar. Ha, aytgancha, kechagi kommentariylarni hali o'qib ko'rishim kerak. Kimga Ronaldo, kimga Messi, shuni ham yozdirib qolsin. Так, стоп, odammi? Ronaldomi? Ronaldo. Nikini tekshiraylik. Ronaldo. Do'stlar, Ronaldomi? Bizni qishloqda nima qilyapti? Nima bo'lishi mumkin, a, do'stlar? To'xtanglar, to'xtanglar, to'xtanglar. Резкий резкий ishlarni qilamiz va borib ko'ramiz oldiga. Ronaldomi? Yo'qma-yo. Oldinda keldi, o'zimizni yaxshi tutamiz, boss bolalar. Uy, Ronaldo ya. Bu bunday qanaqa bo'ldi bu? Qanaqasi bo'ldi bu? Mayli, xullas, nima bo'lganda ham Ronaldo ketdi qishloqqa. Like va obuna bo'lib qo'yinglar. Qishlog'imizga oh, chiqamiz. Ana bilan shu yerga soldi. Tezroq boramiz, tezroq, tezroq. Tezroq boramiz, do'stlar. O, assalomu alaykum, Ronaldo sizmi? Shalom, janob. Ha, men Ronaldoman. Men sizni muxlisingizman, sizni hayotda ko'rmaganman. Muncha chiroyli kiyimda keldingiz. Axir siz real kiyimda kelmadingizmi? Yo'q, janob, kechirasiz. Men sizni YouTube kanalingizni ko'raman. Bu qanday yaxshi. Zo'r-ku. Urmasa kerak Ronaldo. Ur, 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 ur. Ronaldo hech qachon urmaydi. Ronaldo, men sizni fanatingizman. Haqiqiy real kiyimni kiyganingiz bu juda ham zo'r axir, do'stlar. Ronaldo, men sizni ko'rib turganimdan mamnunman. Men ham, janob. Men sizni YouTube kanalingizni kuzataman. Siz juda ham yaxshi bo'lasiz. Siz shunchaki harakat qilayotganingizga men sizga shunchaki oldingizga kelgan edim. Rahmat, Ronaldo. Bitta suvni bering. Suv. Qanday go'zal. Ronaldo, bunchalar zo'rsiz. Rahmat, rahmat. Sizni YouTube kanalingizni kuzataman. Agarda 150 ta bo'lsangiz YouTube kanalingizda men sizga real kiyimni yuboraman. Albatta, men sizga real kiyimda kelaman qishlog'ingizga yana. U rahmat, rasmga tushib olsam bo'ladimi? Rasmga, rasmga, iltimos. Yo'q demang. Mayli, mayli, mayli jonim. O Oppani, rahmat, Ronaldo, endi buni qishloqlarga maqtanaman. Ha, rahmat, rahmat. 150 ta bo'lgan bo'lishni unutmang. Harakat qiling. Ha, rahmat, rahmat, Ronaldo, rahmat sizga. Ha, mayli, sizga sovg'alarim bor. Yaqinda ertaga yoki bugun kech payt sizga skin yuboraman. Xayr, sog' bo'ling. Rahmat. Endi esa men ishlarimni qilishib ketishim kerak. Boshqa qishloqqa borishim kerak. Xayr, rahmat, Ronaldo. Rasmga ham tushib oldim. Voy, do'stlar. Do'stlar, Ronaldo orqamda turibdi, bilyapsizlarmi? Qanday go'zal bu. Tezroq obuna bo'lib qo'yinglar. 150 ta bo'lsa, yana keladi Ronaldo qishlog'imizga. Albatta, Real formasida. Ha, aytgancha, qishlog'imizga yana qaysi futbolchi kelsin? Buni kommentariyada ham yozib qoldiring. Bu qanday zo'r, qaranglar. Rasmga ham tushib oldim. Do'stlar, like va подписка sizlardan. Menga skin ham yuborar ekan axir. Ha, skin yuborganda sizlarga skin yuborganda kamerani yoqaman. Rahmat, Ronaldo, bu juda ham chiroyli skin ekan. Ha, albatta, bu sizga yoqadi degan umiddaman. Ha, yoqdi albatta. Ha, 150 ta bo'lishini unutmang. Albatta, siz turganda 150 ta bo'lmagan men ahmoq. Ronaldo, siz juda ham zo'rsiz. Do'stlar, yarashibdimi? Чёткий, чёткий skin ekan. Men bunda ko'p yuraman axir. Rahmat, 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 janob. Men ketishim kerak. Rahmat sizga ham, Ronaldo. Ming bor rahmat sizga. Ha, yaxshi qoling, yaxshi. Do'stlar, like va подписка bo'ling. Tezroq 150 ta bo'lsak, Ronaldo keladi, do'stlar. Hozir esa hammaga xayr.